Nurmat Imomov yana sizlar bilan. Assalomu alaykum, qadrli muxlis. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Ko'rmasangiz bir kuni sog'inib qolib, erkalaysiz erkam deb quchoqqa olib, dildagi g'uborlar ketar yo'qolib, mag'zi shirin bo'larkan danagidan ham. O'zingizni shunchalar suymas ekansiz, opishlaysiz qo'ldan hech qo'ymas ekansiz, mehriga sira ham to'ymas ekansiz, mag'zi shirin bo'larkan danagidan ham. Atrofida har birin parvona bo'lib, yayrar ekan dillar shodlikka to'lib, ketar ekan barcha armonlar o'lib, mag'zi shirin bo'larkan danagidan ham. Quvonchidan boshingiz ko'kka yetarkan, g'amu tashvish unutilib ketarkan, to'ldirib bag'ringiz obod etarkan, mag'zi shirin bo'larkan danagidan ham. Nur Muhammad qaroqlari ko'zimizni lorsillatib bosib yursin izimizni, bolalari o'g'limizni qizimizni, mag'zi shirin bo'larkan danagidan ham. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani. Omon bo'ling, qadrli muxlis.